Shu payt ham his edim, e. Tualet ham yerda ammasinikida joylashganda posh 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 posh. Qorbek. Salomat oling. Qaytib ketdi. Mahmudov? Mahmudov, yaxshimisan? Ye, domla, keling. Assalomu alaykum, ustoz. Mahmudov, bugun qorovul ekansan. Bitta o'zing qo'rqmagin deb sherigga keldim. Buni ushlab tur. Hojatga o'tib kelay. Bo'pti. Vo jo'ra. Jo'ra, yaxshimisan? Nodir ustoz bugun o'tib qolibdilar. Ertalab tansiyaga o'tib kelamiz. Domla men bilan u. Hozir hazilni payti emas. Bo'pti, boshqalarga ham telefon qilishim kerak. Mahmudov, kim bilan gaplashyapsan? Endi xafa bo'lmaysan, Mahmudov, darsda bolalarga baqirib o'rganib qolibman. Chiq o'tiram demaysan, chiq. Senga nimadirlar olib keluvdim. Ha, raya suvi, har xil ta'mlari bor. Senga yoqadi deb qo'n ta'mlisini oldim. Anjandan chiqadi. Domla, men ham Anjandan chiqqanman. Lekin ertaga peshinga chiqmasam bo'ldi-da, domla. Pashalarim rosa ko'p ekan, oyog'imni ham mamatala qilib tashladi. Ustoz, oyog'ingiz tuyoqmi? Ustoz, oyog'ingiz tuyoqmi? Qanaqa tuyoq? Jundor odam, mani bilasan. Hojatga chiqib kelay. Qo'y-ya, qayerga ketyapsan? Yaxshiyam tushib ekan. Qo'yag'im chiqib qoldi. Shu zormanda o'lgurdi, qaytib ichsam it olay. Mahmudov, uvol qilingan shuni hozir maza qilib ichardi-ku. Onangni emgir.